He, videoga olib kerak. Xo'p, hammaga salom, bolalar. Bugun yana o'zi katta videomga menimcha olmaganimga 3 oy bo'lyapti. Xo'p, bu yerda meni atrofimda hech kim yo'q, lekin hozir meni ovozim o'zgaradi. Bolalar gapirishni boshladi. Salom. YouTube ahli, men Lojinus qaytdim. Lekin menga kirib tegib qolganligi uchun ovozim o'zgarib qoldi. Hozir biz Discordda ulanib turibmiz. Mana bu ablahni telefonidan men u videoni ko'rib turibman. Afsuski, men ham video olgan bo'lar edim, lekin grippman. Bu ovoz bilan YouTube'ga sharmanda bo'lish niyatim yo'q. Xo'p, do'stlar, buni ovozi kim desalaring, Lochin, to'g'ri. Uni videolari emas, meni obunachilarim uni videolarini ko'rmaydi. Sizlar tanimasalaring kerak. Mana shu ссылка ga o'tib, uni bilan olgan videolarimizni ko'rib olsalaring bo'ladi. Uni Counter o'ynaganmiz. Boshqa narsa Roblox. To'xta, Roblox ham o'ynaganmiz. Men juda ham zo'r video chiqarganman. Uni nomi Labirintda bir balo edi. Ha, Lekin to'g'ri. juda ham kulgili edi. Bilaman. Horror elevator. Horror qo'rqinchli lift. Xullas, shu. U videolaring Lochin o'z kanalida emas, Lochin o'z ikki kanalida. Uni ham mana shu ссылка da qoldirib ketaman. Unga ham kirib o'tinglar. Unda ham to'rttadan ortiq videomiz bor. Birinchisida uni zombilarga qarshi o'ynaganimiz, ikkinchisi Roblox. Hop, video nimasini emish. Ссылка lar videoning ostida va rasmiy ham mana videoni betida chiqarilgan. Mana bu Mitlochin o'z birinchi kanali, mana bu o'sha Hozir uni akkaunti o'chib eshit, ketgan eshit. vaqtdagi. Men uni nomini o'zgartirganman. Oddiy musik deb qo'ymaganman. Shunchaki betiga. Lekin narigi akkauntim nomi Lochin o'z 2. Hop, yashashimiz kerak bo'ldi. Daraxt, daraxt, daraxt. Qorin och. Hozir qorin to'yg'izib olamiz. Qorin to'ydi. Endi bo'ldi. Qorin shunaqa g'irramas o'ynayman men isham. Shunaqa g'irramas. Lochin aka, hozir ovozingni to'g'irlamasang, Discorddan uzib qo'yaman, obunachilar seni tanisin. Chunki ertaga seni ссылка ngga kirishsa, seni ovozing boshqacha bo'lmasin. Albatta, bolalar ovozi to'g'riladi. Ovozimiz to'g'ri videodagidan boshqacha bo'lishi mumkin. Ovozimiz o'zgarib qolgan bo'lishi mumkin-da, chunki biz masalan, menga bilinmaydi ovozim o'zgarib qolgani. Shu daraxtlar tezroq chopilsa-chi. Bitta daraxt. Yerdagilar arbuzmi? Qaysi? Bu yerda arbuz, ha, qovoq. Qovoq bor ekan bu yerda, daraxtda qovoq o'sar ekan. Bolalar, ko'ryapsizlar, bu botligidan bechora daraxtdagi qovoq deb yuribdi. O'sa kakao yo'q, kakao. Kakao emas, kakas. Kakasapi konkreti. U ana bed yasash O uchun baba qo'y keldi. topildi, baba. Ha, da, baba bu yosh bola tilida baba. Meni ota onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa. Baba har doim Muhammad Qodir baba degan uchun yosh bolada haliyam. Voy betim. Bolalar, hozir Lochin meni betimga shapak soldi. Endi men uni orqasini qanataman hozir. Kallangga Discordda qarab betiga shapaloq solaman. Men ham qo'lim chiqib telefonda uradim seni. Balkim. Vallahi hazillashdik, biz Discordda emasmiz. Просто Lochin ikkalamiz bitta xonada yotibmiz xolos. Ikkalang birga yashamaysizlarmi demanglar. Agar Birga yashaganimizda hozirgacha hozirgacha bizni obunachilarimiz millionga teng bo'lardi. Millionga teng bo'lardi. Просто chunki mashin bilan o'ynagan videolarim kuchliroq odam ko'radi, ko'proq odam ko'radi. Chunki bu ko'pincha g'alati gapirib qo'ygan yerlarga edit qo'yib yuborsam, shunaqa odamlar kulib like bosadi. Qaranglar, hozir bitta yer bor edi. U ovqat ham topildi mana. Birinchi ovqat. Oo. Bijovi super tezligi u. Mol flash. Nima deding? Bol flash dedik. Mol flash va qovoq, do'stlar, Hali uni qovoq. Qahramonlar bor-ku, kelin bola. Ana shudan flashni basharasiga molni qo'yib qo'ysanmi? Ha, molni emojisini qo'yib qo'yaman. Smile turgan mol. Mana o'sha Tu ekranda tu chiqib tu tu turibdi. tu tu qilib, a? Tu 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 qilib bo'ldi. Shu qo'shiqni ham qo'yib qo'yaman toki. Lochin o'zi menga har doim ideya berib kelgan. Bundan keyin ham ideya beradi. Agar videoda u ham bo'lganda edi. Shunaqa videom zo'r montaj bo'lardi, layk bosib yuborardinglar. Voy! G'or. Ha, Bu lekin yana senga suv bor ekan. challenge, senga challenge, agar tushalsang, Avuzi 09 bo'lasan, tushalmasang bot 09 bo'lasan. Yo'q do'stlar, yo'q. Agar hozir ana suvga tushadigan bo'lsam, sizlar layk bosasizlar, iltimos. Men sizlarni majburlamayman, o'zlaring xohishlaring bilan bosinglar. Lekinchi bitta gap, dremman men, drem. Dremman men. Comigo vem que acabar comigo sentando. Agora vem com papo que tá cheio de som. Rouba a cena, tá cantando. Então escuta isso daqui, isso daqui, isso daqui. Tem dormir. Toma dormir. G'ordan tirik chiq. Monsterni hammasini yo'q. Hop. Monster yoqsam, o, temir. Monsterni hammasini yo'q. Hozir men oldin kuchayib olishim kerak. Hop, bittasi emas. Bo'pti, senga imkoniyat, kuchayib ol. Hop, kel. Men senga 100 beraman. Qisib tur. Qisolmayapman. Hozir shu yerga mana bunaqa emoji qo'yib qo'yaman. Lochin, senga aytadigan bitta gapim bor-da. Ha. Nega men bilan kam video qo'yasan degan odam savol obunachilarim qiziqtiradi. Taxta kirka bilan temir ko'ryapsan. Ishonmaysanmi? Qo'lim bilan olmos qaziyman men, ishon. Qaziysan, lekin u yo'qolib qoladi-ya, qazib bo'lganidan keyin. Ha? Shunaqami? Qaydadir chipaq pichaq qilib yuribdi. Slime. Voy! Kelyapti. Sening azoblash xizmati kelyapti. Voy! Afsus, bolalar yedi. Og'zini. Yo'q, vallahi qo'rqaman. Monsterlar yonib. Ah. Ay. Bolalar ko'ryapti, qo'rqadi. Shunchalik bitta kichkina shilimshiqdan qo'rqyapti. Hoppa. Mana ham buz. Urush, urush. Qara, o'rgimchak bo'lsa-chi. O'rgimchak bo'lsa Voy, undan ham yaxshi. xonama, Bitiga bir chiqib chiqib olishim kerak, chiqib olishim kerak bitta. Voy! Yo'q! Tirik chiqolsang, Yo'q! Yo'q, o'ylama hozir, o'ylama, bot o'ylama. What auzo, the? bot auzo. Voy. Voy. Bechora qamaldi. Va, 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 va. Kirka Va, bilan va, tosh va, quzyapman. va. Slime buni botni o'ldir tezroq. Kripple bu, sen zaharladi. Voy, Xudoga shukr. Voy, Lavada onasini emsin. Lavada yonib o'l. Lavada yonib o'l. Jonim bor, man pit-pildiq bo'lib turibdi, pit-pildiq. Akabochilar. Bo'ldi. Qiltanoqlar bor ekan pastda, qiltanoqlar. Bu yerdan chiqib ketaman desam, bu yerda nima? Eshit. Pastdachi nima ko'rdim demaysanmi? Nima? Qiltanoqlar ko'rdim pastda, qiltanoqlar. Ha, bugun darsimizda-chi, bugungi darsimizda oyamiz qaltiradi, qiltanoq derkanlar. To'xtanglar, hozir bugun bu videomizda qiltanoq deydiganlar uyalib qolmasmikan? Qiltanoq. Qiltanoq. Shunda men tushunyapmanki, qil bilan taroq tushunyapman shu. Nima qilni ovolar ekan, taroqdan deb tarar Ha, ekanmi? baliqning ichidan qil bilan taroq chiqib kelar ekan. Wow. Ha, mitlochim bilan bir ulaganimizda ham faqat men omadim kelgan bolalar. Zavuzoni omadli deb yozib qo'yinglar, mitlochin omadsiz bot deb yozib qo'yinglar bolalar. Temir qazish kimniki ko'p chiqsa shu yutadi deb o'ynadik. Muhim ana mitlochin yana ham qodir deyman. Ertaga Roblox o'ynaymiz a. Seni ham qo'shaman Lochin. Ana shu Muhammad Qodir do'stimni tanishtiraman senga. Yaxshi do'st bo'lib ketasizlar deb umiddaman. To'g'ri, yomon qo'pol gaplari ham bor uni. O'zing olmaysan faqat. Qaydasan? Chapaq pachaq papaq qilib yuraverar ekanda. To'xta, to'xta. O'sha slime sen emasmisan? Chipiq chipiq qilib yurmayman men. Bolalarchi ko'zi og'rib ketgan bunaqada. Bechora obunachilar qiynalib ketgan. O'zi bot deyotgan hammasi ichida. Nimaga? Qochib yuribdi bitta qiltaroqdan ham deb. Voy. Va chiqib olsak bo'lgani, menga chiqib olish bo'lsa hol. Qornim ochdi. Qorin to'yg'izamiz, qorin to'yg'izamiz, qorin to'yg'izamiz, qorin to'yg'izamiz, to'yg'izamiz. Qorin to'yg'iza. Ha, bo'ldi, to'ydi. O'shda sen o'ldirishim bilasizlarmi shundan turib. O'ldiralmayman, o'ldiralmaymanmi? Discorddan qani o'ldirsa bo'ladi? O'ldiralmayman, o'ldiralmaymanmi? Bilmayman. Ha? Bilmayman. O'ldiralmayman, ha? Bilmayman. Ya o'ynashma, iltimos. Valla avzu hozir o'yladi. Ey, voy yo'q. Voy yo'q. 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 Valla telefon. Ay, benim video o'chib qoladi hozir. Voy. Belimni sindirding-ku popanda. Panda deyapsan, seni o'ldirishim kerakmi? Telefonni mana buyoqqa ber. Seni o'ldiraman. Yaramas, suvga tushdim-mi? Voy. Jonim. Meni jonim. Yaramas bot. Telefonni olib jim yot. Hozir nima zarur senga meni o'ldirib? Ko'panda obunachilarga qanday kuchim borligini ko'rsatmoqchiman. Discorddan turib seni yo'q qilmoqchiman. Discord emasligingni hozir bilishdi-yu. Mo. Kim? Ey, qiltanoq. Qiltanoq. Endi men ozg'inman-da bolalar, alam qiladim ham mana. Endi skeletstasiz boshqa kim bu? Ertaga Druziyani o'chirib tashlayman. Kimdan o'chirib tashlaysan? Druziyamdan Muhammad Qodir o'chirib tashlayman. Kim? Muhammad Qodir o'chirib tashlasa hali qo'pol gapiradi. Ha, Muhammad Qodir qo'pol gapirmaylik, video olyapman desam ham o'sha ko'tayapti-da videoni. Qasha? Ha, Muhammad Qodir. Mana o'sha so'kinib gapiraverar ekanda. Birinchi qism tugar balki do'stlar. Xo'p, videomizni to'liq qilaveraylik. Bolalar hozir zo'r ish qilamiz-da. Voy bolalar! O'ldirib qo'ydi hozir meni, voy. Voy bolalar, o'ldirib qo'ydi. Battar bu, ajab bo'lsin. Voy yaramas. Endi ko'rdinglarmi, hayotda vobshem dedimi, vobshem dedimi? Hozir videoda shunaqa, hayotda qanaqa biladi. He, voy, deydi o'sha. Ehe, GG Plus nima? GG Plus. Voy yar. Tushib ketgan zo'r ish bo'lardi. Balki birinchi qism tugatarsa. Bolalar agar hozir bolalar yo'q, voy yoy yoy yoy. O'l, tezroq o'l. Nimaga qotyapti bu? Tezroq o'l. Telefoning botda. Endichi. Ha, bot. Video tugamaguncha qotmay tursa bo'ldi menga. Bola telefon nomi nechi deymi? Samsung Galaxy 5 G5. Ha, shunaqa men telefonim. G5. G5. G5 men telefonim. O'zlariniki ana Redmi 9 ham turib mashina sakrayman. Agar tushmasam, xo'p, bolalar hozir video kesilganini bilaman. Bu yerda shunchaki video cho'zilib ketib qoldi. Men ishga chaqirib borish. Voy, yo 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 yo, birorta blokim bormi? Yo'q. Mashina sakrayman suvga, agar mashina sakrayman, agar suvga tushmasam qaranglar. Like bosmaysizlar.